Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Dunyoda nikoh kechasidan yoqimliroq, jozibaliroq lahza yo'q. Bir kun har birimizning qalbimizga abadiy muhrlanib qoladi. Afsuski, dunyoda kelinlar bilan bog'liq shunday odatlar, irim-sirimlar borki, qalblar junbushga keladi. Mana ularning ba'zi birlari bilan tanishing. Mauritaniya, kelin qancha semiz bo'lsa shuncha yaxshi. Hozirgi kunda har bir kelin to'ydan oldin iloji boricha ozishga intiladi va shu niyatda parhez qilishga ham tayyor bo'ladi. Ayniqsa Yevropa qizlari bu yo'lda och yurishdan ham tiyilishmaydi. Mavritaniyada esa buning aksi. Bu mamlakatda kuyovlar iloji boricha to'ladan kelgan qizlarni tanlashadi. Ota-ona esa qizini bolaligidanoq baxti ochilishi uchun keragicha ovqat berib boqadi. Agar bo'lg'usi kelin to'yga yaqin qolguncha talabdagi vaznga ega bo'la olmasa, uni qizlarni boqib semirtiriladigan fermaga yuborishadi. Fermada bo'lg'usi kelinni yong'oq, tuya suti, sariyog' bilan boqishadi. Borneo orolidagi kelin kuyovlarga juda og'ir. Ularga to'yga 3-4 kun qolganda ovqat yeyish, suv ichish, dahshatlisi hojatxonaga borish taqiqlab qo'yiladi. Mahalliy irim-sirimlarga qaraganda, kelin kuyov to'ydan 3-4 kun oldin hojatxonaga borsa, nikoh mustahkam kechmaydi va kelin bir umr farzand ko'ra olmay, bepusht bo'lib qoladi. Hindistondagi ba'zi hududlarda qiz bola turmushga chiqishdan oldin qaysidir hayvon bilan nikohdan o'tishi lozim. Shundan keyingina unga turmush qurish uchun izin beriladi. Bashart qiz bolaning tishlari vertikal emas, gorizontal tarzda o'ssa, uni turmushga berishmaydi. Aksincha, qurbon qilishadi. Shuning uchun tishi noto'g'ri o'sgan qizlar shosha-pisha qora molgami, itgami nikohlab qo'yiladi. Shunda ularning tishiga e'tibor bermasdan kelin sifatida tanlashadi. Balida kelin kuyovga aylanish yanada dahshatliroq kechadi. Qadimiy odatlarga ko'ra qiz ham, yigit ham to'ydan oldin tishlarini mutaxassisga borib o'tkirlatishi lozim. Bu amal narkozsiz ado etiladi, lekin juda arzon. Busiz ruhoniy 2 yoshni nikohlamaydi.